Yo'q. Ya yaqinda oldim ne buni? Yaqinda oldim ne buni anaqa. Bitta bola bo'lib haydaylik biza ham dedimda. Ana yoshligimda Captiva Captiva deyishardi-da. Avtoritet deyishardi. Bitta haydaylik bola bo'lib dedim. Oldim endi. Ozgina bo'ldi. To'xtab turing. Oltinchi raqam egasi. Agar so'rasangiz chiroyliroq bo'lib turib beraman skrinshot qilishingizga. Sirichka qilib beraymi? Ya bundoq qiling-da. Xohlasangiz mikrofon beraman. Gaplashasizmi? Qashqar TV. Qani o'ynashlaring kelmadi-ku, adres bermay. Ketgan dadalaring oldimga. Sizni oldingizga kimdir boradi demadim shekilli, to'g'rimi? Tayga qanaqa mashina? Bilmayman, qayerdan bilay. Damas'ni bilaman, Faqat Sergeyni bilaman, Nexia'ni bilaman. A? Mahallasi qayerda, Sergelini qayerda? Aa, Yarmarka taraf bor o'sha yerda. Pulim ketsa ham Yarmarka- boradi yarmarkada- deb katta gapirib o'tiruvding-ku. Boring, reklamangizni qiling, efir oching. Nima bo'ldi pul bermay? A? Kartangni tashlab pul tashlayman o'zim. Bo'ldi. Chiqing tepaga, kartamni aytaman. Chiqing. Kartamni aytaman. Onam dedi. Voy chiqing endi. Bu yerda olti yo'q, qo'rqmang, chiqing. Voy, nozlanmang endi, chiqa qoling. Voy. Bir tortganimda chiqing endi to'riga chiqaryapman. Va o'sha yarmarka tarafda o'qiganman-da. Ehson, mana shu ehsonni hammani oldida qiling-da, savobi ko'proq bo'ladi. Chiqing tepaga, keyin. Unayib ketdi, ehson o'zimni ehson tarqatadigan saxiy akamdan, voy ey jannatim akam, chiqing tepaga. Mana shu yerda aytib turaman, kartamni. Uyalmang, balkondagilar yeb qo'ymaydi sizni. Mayli, qaramay turinglar. Balkon. Ko'z yumib turaylik. Qaramay turing, teskari qarab turing, Javohir aka. Yozing 86.00. Ayting qolgan 86.00. Yozyapman To'qqiz desa, lekin nol bir. yozmadim. Ha yo'q. Yozosmish qilib. O'sha 6 maktabda o'qiganman anaqada. Ayting endi. Tepaga chiqing aytaman. Ya shundan aytavering nima? Qancha pul tashlab berasiz? Voy, связim yo'qolib qoldi aka. Tushib turing. Ikki minutga tushib turing. Shundoq tushib turing, iltimos. Voy, qotib qoldim-u. Javohir aka, по-братски, uzr aka. Hozir chiqasiz. Mehribonim akam, jannatim akam, chiqing tepaga. Narxi, narxingga bitta bitta shitku sen. Yetadi-da senga bitta shitni puli. Voy! Shunaqamidi? Yo, man bilmas ekanman. Rahmat.